Qadimda ota-bobolarimiz doimo yonida xavfsizlik yuzasidan pichoq olib yurishgan, ammo hozirgi kunda bu holat sovuq qurol ko'tarib yurgan shaxslarning zarariga ishlamoqda desak adashmaymiz. Ana shu arzimas ko'ringan qo'lbola qurol va unga tenglashtirilgan o'tkir tig'li jismlar har doim ham qo'rqitish yoki bo'lmasam himoya vositasi hisoblanib kelmagan. Balki jinoyatga boshlovchi sovuq qurol sifatida ham bugungi kunda qayd etilmoqda. Shu bois sovuq qurol sifatida foydalanishi mumkin bo'lgan ashyolarni jamoat joylarida olib yurish qonun yo'li bilan taqiqlandi. Qadimda ota-bobolarimiz yonida doimo xavfsizlik yuzasidan pichoq olib yurishgan. Ammo bugungi kunda u zarariga ishlayapti desak adashmaymiz. Chunki O'zbekiston bo'ylab aynan mana shu kabi pichoqlar orqali yoki qurollar orqali sodir etilayotgan jinoyat va huquqbuzarliklar ayniqsa yoshlar orasida ko'proq uchramoqda. Afsuski, ularning orasida o'lim bilan yakunlangani ham yo'q emas. Mana shu kabi holatlar yuzasidan jamoat xavfsizligini ta'minlashga doir qurol to'g'risidagi qonunga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi. Qonun rasman e'lon qilingandan keyin kuchga kirgan deb hisoblanadi. 185.2 moddasi bu fuqarolar sovuq qurol sifatida foydalanish mumkin bo'lgan ashyolarni jamoat joyida g'ilofsiz olib yurishga nisbatan birinchi qismi bo'yicha javobgarlik nazarda tutilgan. Unga asosan bazaviy hisoblash miqdorining 2/1 qismidan 1 barobargacha jarima miqdori belgilangan. Ikkinchi qismi bo'yicha, ya'ni maqsadsiz olib yurish, bu g'ilofsiz, g'ilofdan tashqari uning ahamiyati yo'q. Bazaviy hisoblash miqdorining 1/5 barobargacha miqdorda jarima solishga asos bo'ladi. Unga ko'ra, sovuq qurol sifatida foydalanilishi mumkin bo'lgan ashyolar kasbiy, ishlab chiqarish, sport faoliyati, xo'jalik maishiy maqsadlarda foydalanish uchun mo'ljallangan sanoat usulida yoki qo'lbola tarzda yasalgan pichoqlar, bigizlar va boshqa uchi o'tkir sanchiladigan kesuvchi ashyolarni ishlatilishi belgilangan joylardan tashqari ochiq g'ilofsiz holda olib yurish taqiqlandi. Ko'p lavozi nima deydi? Pontga deydi, maqtanish uchun qiladi bu narsani. Bizda tengi lavozi ko'p, shunaqa. Lekin ular to'g'ri ish qotganini o'ylamayman o'zi uchun. Shu narsani tobasi tayinadiganlar ham bor, tayinmaydiganlar ham bor-da. Birovni o'ldirib qo'ysa, u ertaga ota-onasiga jabr, bunga og'irroq jazo bergan ma'qul. Qo'lida pichoq ko'targan, har xil hunarlarni qilib yurgan bolalar bor. Ota-onalar agar tarbiyaga e'tibor bermasanglar, ertaga oqibatini yaxshi bo'lmasligi bu hayot ko'rsatib turibdi bolalarim. Bu kun Shahnoza Toshdemirova, Doniyor Usmonov.